Hello, dear students. Today at the lesson, we are going to talk about present simple and present continuous. These are the two tenses which can contradict each other. Present simple always shows the facts that are always true or generally true, and we can use them for our regular habits or to show how often we do some actions repeatedly. And as for the present continuous, we use it for actions which are happening right now when we are speaking. And at the same time, present continuous can be used for things which is going to talk. For example, we have started, but we haven't finished. And we may not be involved in the present moment when we are talking about this action. And now let's learn about it. Aziz talabalar, assalamu alaikum. Ushbu mashg'ulotimizda biz siz bilan present simple va present continuous, ya'ni hozirgi sodda zamon va hozirgi davomli zamonlar bilan yaqindan tanishib, ikkita shu hozirgi zamonning davomli va doimiy shakllarni bir-biriga solishtirib chiqamiz. Present simple tense, ya'ni hozirgi sodda zamon yoki hozirgi takrorlanuvchi yoki hozirgi doimiy zamon ham deyiladi. Asosan ikki xil holatlarda ishlatiladi. Bu birinchidan fakt, rad etib bo'lmaydigan faktlar yoki doimo to'g'ri bo'lgan yoki bo'lmasa umuman to'g'ri bo'lgan holatlar haqida gapirmoqchi bo'lsak yoki faktlar haqida gapirmoqchi bo'lsak, doimo present simpledan foydalanamiz. Masalan, whales live in ocean, in the ocean. A dog has four legs. It rains a lot in winter. Water boils at 100 degrees Celsius. Значит, kitlar okeanda yashashadi. Itning to'rtta oyog'i bor. Qishda juda ko'p yomg'ir yog'adi, ayniqsa O'zbekistonda. Suv 100 gradus Celsiyda qaynaydi. Bular rad etib bo'lmaydigan yoki umuman to'g'ri bo'lgan holatdagi faktlardan iborat. Biz e'tibor berishimiz kerak bo'lgan holat present simpleda shundan iboratki, almoshimiz it, he, she yoki uchinchi shaxs birlikdagi otlardan iborat bo'lsa, fe'lning o'zagiga s qo'shimchasini qo'shamiz. Ya'ni I live, we live bo'lsa, he, she, it bo'lsa, live-ga s qo'shimchasini qo'shishimiz kerak. Ushbu holatda biz whales ko'plik bo'lganligi uchun live shaklidan foydalandik. A dog have feeling o'tgan uchinchi shaxs shaklida biz has, ya'ni have uchinchi shaxs birlikda has shakliga ega bo'ladi. Bunga s ni to'ppadan to'g'ri qo'ya olmaymiz. Have's bo'la olmaydi. Rain it-ga nisbatan bo'lganligi uchun s ni olyapti. Water almoshga aylantirsak it, ya'ni u bo'ladi. Bunda ham uchinchi shaxs birlikda s qo'shimchasini qo'shyapmiz. Endi qarama-qarshi qolib shu holatning o'zida present continuous bilan solishtiradigan bo'lsak, present continuous suhbat chog'ida ayni bu hozirda, ya'ni ayni suhbat davom etib turgan holatda sodir bo'lib turgan yoki davom etib turgan voqealar haqida gapirmoqchi bo'lsak ishlatamiz. I'm teaching an English lesson. Men ingliz tili darsidan saboq beryapman yoki ingliz tili darsini o'tayapman. You are watching a video. Siz video tomosha qilyapsiz. Steve is washing his hair. Steve boshini yuvyapti. Bu yerda bular sochini deydi, biz bosh deb aytamiz. She is taking her dog for a walk. U itini sayrga olib chiqyapti. Ya'ni ayni shu paytda o'sha tasavvur qila oladigan harakatlarimiz, ya'ni ko'rib turgan yoki bo'lmasa davom etib turganligini aytib turadigan harakatni ifoda etadigan holatlarda biz aytamiz. Yana bir narsani yodda saqlashimiz kerakki, present continuous doimo harakatni ifoda etadigan fe'llar bilan ishlatiladi. Ya'ni kishining aqliy qobiliyati, his tuyg'usini ifoda etadigan fe'llar bilan hech qachon present continuous ishlatilmaydi yoki ushbu fe'llarimiz hozirgi davomli zamonda ishlatila olmaydi. Ikkinchi holatdan present simplega keladigan bo'lsak, hozirgi sodda zamonimiz bizning har doimgi odatimiz yoki
kundalik faoliyatda sodir etadigan har kungi ishlarimiz yoki takrorlanadigan voqealarga nisbatan ishlatilishi mumkin. I brush my teeth 3 times a day. Men tishimni bir kunda 3 marotaba yuvaman, ya'ni tozalayman. I read in bed every night. Har oqshom, ya'ni har tunda men uxlashdan oldin kitob o'qiyman. She goes to the gym after work. U ishdan so'ng gimnastika zaliga boradi. He walks to school every day. U har kuni maktabga piyoda boradi. Ko'rib turganimizdek, egadan keyin fe'limiz keladi. Ya'ni present simple de biz doimo egadan keyin fe'l shaklidan foydalanishimiz kerak bo'ladi. Present continuous shakliga keladigan bo'lsak, present continuousning ikkinchi ishlatilish holati bu aynan suhbat chog'ida emasu, lekin shu kunlarda biz bajarib turgan ish harakatlar, ya'ni vaqtinchalik xarakterga ega bo'lgan ish harakatlarga nisbatan ishlatamiz. Bunda masalan siz televizor ko'rib turgan holatda hozir men bir qiziqarli kitob o'qiyapman yoki bo'lmasa ingliz tilini o'rganyapman deyishingiz mumkin. Aslida esa siz o'tirib olib o'rtog'ingiz bilan gaplashayotgan bo'lishingiz kerak. Ya'ni boshlab qo'ygansiz, lekin hali nihoyasiga yetmagan holatlarga nisbatan. Misolni ko'rib chiqadigan bo'lsak, I'm reading a great book. Men juda ham bir zo'r kitob o'qiyapman. Bu degani hozir bizga gapirib turgan holatda ushbu shaxs kitob o'qib turganligini ko'rsatmayapti. Bu bilan u men kitobni boshlab qo'ydim. O'sha hayotimni ma'lum bir qismini o'sha kitob bilan mashg'ul qilib turibman degan ma'noga nisbatan ishlatiladi. Endi yasalish shakliga yana bir marta keladigan bo'lsak, present simple de 3-chi shaxs birlikka biz fe'lga s qo'shimchasini qo'shish kerakligini doimo yodda saqlashimiz kerak bo'ladi. Present continuous de esa albatta to be fe'lisiz hech qanday ish qilib bo'lmaydi. Ya'ni egadan keyin biz to be fe'lining hozirgi zamon shakllari am, is yoki are shakllardan foydalanamiz. Undan tashqari fe'lning o'ziga ing qo'shimchasini qo'shamiz. Ya'ni I am, undan tashqari teaching, you are watching, Steve is washing, she is taking. Mana shunga o'xshash holatlar bilan. Aziz talabalar, sizlardan iltimos, ko'proq mashq qilsangizgina ushbu mavzuni yaxshi o'zlashtirib olishingiz mumkin. Yod olgan fe'llaringiz, yod olgan so'zlaringizni ishtirokida mustaqil gaplar tuzib, mustaqil situatsionni, ya'ni holatni ifoda kelib chiqaradigan kichkina-kichkina hikoyachalar tuzsangiz, yana ham yaxshiroq bo'ladi. Agar modulga kiradigan bo'lsangiz, o'sha yerda juda ko'p qo'shimcha materiallar berilgan. Shularni bajarib olsangiz ham anchagina mavzuni mustahkamlab olasiz. Mavzu tushunarli bo'ldi degan umiddaman. Rahmat.